Assalomu alaykum hoji tog'a, xush kelibsiz. Va alaykum assalom, shoh bulog'imizdan. Bizning doktorimiz haqidagi ko'rinibsiz mana munosabatlaringizni bildirib qo'ysangiz o'zingizni. Biz bundan 10-15 yil ilgari Arabistonga umraga boruvdik. O'sha yerda tavsiya qilishdi, shu anjonlarga tadbirkor bo'lganimiz borishuvdi. Shu orqali Feruzaxon doktori, vrachchi. Shukrullo Jalilovich juda yaxshi nima deyishdi. Shunga bo'la ixlos bilan shunga keldik. O'shaning uchun tejonlar sog' bo'lsin. Yangi ikki kelgan mashinaga kelgan bemorni shifo topib ketsin. Biz o'shanga sanatoriyaga borib, yotib davolanib ketishga keldik. Ilohim, men shunga kelganlarning hammasini tejonni sog' bo'lsin, ota-onasiga xizmatini qilsin. O'sha biz borgan joylarga qayta-qayta borish nasib bir o'zi qilsin. Alloh akbar. Beyleki hamşehrilere yok, hamme kadınlarına min rahmet. Arabistanlarda eşit gibisiz de. 6000 kilometre Arabistan'da, o şey Makketillah'da esmedi bu bileni. Rası dua kıldık hamme anına. Oğlu, Allah'a şükür, şabakçı böyledi, Allah'a halise. Hop, rahmet.